Judayam ahil opa singillar. Jonim, uyda hamma ovqatlarni man pishiraman. Ayo, singlimni qo'lidan balo ham kelmaydi. Man qara, ovqatlaringni yana kuydiribsan. Onam keladi, o'ldiradilar sani. Mana Ayo, manga emas, yo'q, ovqat kuymagan. Sanga Yo'q, aldagan. Kuydirding ovqatni, tur, pishir, man qilmayman. Allo. Shirin! Yangi kiyimlarim, bugun yangi kiyimlarim bilan ko'chaga chiqib manga yo'q edi, qani? Uff, opa, посуда lar yana yuvilmagan. Bugun вообще sani navbating edi. Qanaqa посуда, jinnimisan? Bugun mani дугошка larim bilan встреча m bor. Ulgurmayman. San kichkinasan, bir marta yuvsang kichkina bo'lmaydi. Shirin, yana nima deysan? Yo'qol. Man qara, посуда larni yuvasanmi, yo'qmi? Yo'q, yuvmayman. Yo'qol, kichkina. Kichkina ko'tarib uramiz. Bugun bayram, bugun to'y, yaxshi niyat. Ha, singiljonim, barqaga erga tegyapsanmi? Yo'q. Qutulamizmi? Yo'q, opaginam, san erga tegyapsan, sanga soch keldi. Qanaqa sochi? Mana ikkitim soch yuborgan. Ey, anavi qishloqdagi qarindoshimiz bor edi-ku, Toshpo'lat. Faqat burni oqib yurardi, sani yaxshi ko'rardi. O'sha senga sovchi yuboribdi bugun. To'ying bo'libdi, to'ying. To'y, jinnimisan? Как раз ikkoving импортный бомж bo'lib yurasizlar. Opajonim dardlashgani kel.